o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti rahbariyatining ko'rsatmasiga asosan viloyatimiz hududida bolalar bilan bog'liq kuzatilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarini barvaqt oldini olish yuzasidan viloyatimizdagi maktablar oldiga tezlikni cheklash va piyodalar bo'yicha yo'l belgilari o'rnatilib piyodalar uchun yo'l chiziqlari chizilmoqda shu bilan birgalikda ta'lim muassasalari oldilariga bolalarni yo'ldan xavfsiz harakatlanishlari uchun tugmali svetoforlar o'rnatilib o'quvchilar tomonidan foydalanilmoqda albatta ushbu bu ishlar samarasi o'laroq yo'llarda nafaqat o'quvchilar balki barcha piyodalarning xavfsiz harakatlanishlari ta'minlab berilmoqda piyodalardan esa faqatgina qoidalarga qat'iy amal qilishgina talab qilinadi xolos amalga oshirilayotgan mazkur chora tadbirlarning barchasi yo'llarda xavfsizlikni ta'minlashni maqsad qilinganligini o'quvchilarga keng tushuntirish bo'yicha yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan ta'lim muassasalarida targ'ibot tadbirlari davom etayotgan bo'lib xiva shahridagi 6 sonli maktab o'quvchilari bilan yo'l harakat harakat xavfsizligi boshqarmasi mas'ullarining ochiq muloqotdagi uchrashuvlarida ham yuqoridagi yangiliklar <laughs> haqida to'liq ma'lumot berilib o'quvchilarga yana bir <laughs> bora yo'l harakati qoidalari yuzasidan tushuntirishlar berildi bizning xiva shahar oltinchi son idum maktabimizga ichki ishlar xodimlari tashrif buyurishdi bizga yo'l harakati qoidalari bo'yicha tushuntirishlar berib o'tishdi yo'lni kesib o'tish jarayonida zebra chiziqdan o'tishni eng birinchi chapga keyin o'nga qarab o'tish kerakligi lozimligini aytishdi biz butun maktabimiz bilan yo'l harakati qoidalariga rioya qilishga va'da beramiz shuningdek o'qituvchilarga alohida yuzlanib o'quvchilarning yo'llarda to'g'ri harakatlanish madaniyati va huquqiy bilimlarini oshirishda maktabdagi namunali jihozlangan yo'l harakati sinf xonalaridan unumli foydalanishlari lozimligi o'quvchilarning yo'l harakati bilimlarini egallashlariga e'tiborli bo'lishlari zarur bo'lsa soha xodimlariga murojaat qilib o'quvchilarning bu boradagi bilimlarini oshirishda yordam so'rashlari va yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari doim ko'makka shay ekanligini ta'kidladilar